Hammalarga salom o'rtoqlar. Men Muhammad Mirzo. Bugungi videoyimizda o'rtoqlar Xirobrin bilan 2 kun yashab ko'rish bo'ladi. Qanunda ketdi, boshladik. Shu o'rtada men hozir Xirobrin yerda o'zim narsalar turgan edi. Bunaqa, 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 bunaqa. Va biroz ortqarab o'tamiz i. Yordam hemen kuyarman. Ey. O'rtoqlar size başladı endi. Men juda ham ko'pman chunki Xerobrida men jam modlardan juda ham ishlayman. O'rtoqlar mana buni o'chirish kerak. Yo'q, o'rtoqlar bu yerga yonaman deyapti. Hozir bizga tak 5 ta daraxtimiz bor. Bagaj berildi. Endi esa buni o'rtoqlar men birinchi marotaba o'ynashim mani. Tak. Endi esa bunlardan yasalsak bizni osonlashtiradigan ishlarimiz. O'rtoqlar aklama bir ikkita modlar qo'shganimdan o'zimga ishlab ko'radi. Unchalik foydalimi? O'rtoqlar ushbu bilgan bo'lsalaring tuman ham soya ham tushdi. Men juda ham o'zim chunki menda hali qishloq ham topganim yo'q. Mana bularni boqib olgan bo'lar edim. O'zimda boqib olgandim. O'rtoqlar agarda men ko'rmayotgan joylar bo'lsa, sizlar o'zlaring videolarni to'xtatib ko'rib olasiz. Men lekin hali qishloqni sevganim va ko'rganim yo'q. Men salada og'zimda vashi o'qib ketyapman o'rtoqlar. Men birinchi bo'lib o'zimga qo'y topishim kerak, chunki kechqurun tunda juda ham qo'rqinchli bo'ladi. Bu modni ko'rmaganman. Shuning uchun agarda biror nima bo'lsa video o'tadi, bilmadim, balki nima bo'larkan. O'rtoqlar vashi juda ham qo'rqyapman men. O yaxshi sohil topdim. Qo'rqib ketdim. Sohil topdim yaxshi o'rtoqlar. Tak. Xirobrin iltimos meni bir kun qilmay turgan. Xirobrin o'yinga kirgan o'zlaringni ko'rdilaring. Nimaga hamma yo'qmish? Jonim sog'in. Ovozlari vashi juda ham baland chunki pasaytirib qo'ydim endi. Unchalik pasaymadi lekin. O'rtoqlar men juda ham qo'rqyapman chunki bu soya va qo'rqinchli juda ham. Qo'y ikkita. Yaxshi. Lekin yana bir bor, yana bitta kerak bo'ladi. Bitta dona bo'lsa va bizning kravatimiz tayyor yoki. Eshitiladimi bu o'rtoqlar? O'rtoqlar ko'rdilaringmi? U ana bu yerda. Ha, u yo'q, bu anaqa qo'ydim. Ish o'rtoqlar nima bu? O'rtoqlar, uji bizada anaqa bor. Qo'rquv. Mening qornim juda ham och qolyapti. Shuning uchun hozir bunday. Men odatda g'oliblar narsa qilaman. Besh, yetti,
Hech kim yo'qmi yaxshi? Menimcha hozir hech kim yo'q bo'lgani juda ham zo'r. Men o'zimga narsalarimni qilib olaman. Uzr. Lekin juda ham qo'rqyapman. Shuning uchun o'zimni qilichga olaman. Voy bu yerda sigir yaxshi. Moblar ko'paygani yaxshi, chunki men uncha qo'rqmayman. Moblar ko'paygani yaxshi juda ham. Bu yerda men qo'yin ko'rdim. Yugurolmay qoldim o'rtada. Men ovqatlanib olishim kerak. Yugurolmayapman negadir. Balki moddan bir tez ovqatlanish. Undaq bo'lish. O'rtada men juda ham qo'rqyapman. Menga bir dona qo'yib ber. Iyo, qurdlarim. Men bir go'shtga qilib soldi. U meni kuzatib turgan edi. O'rtada menda qo'rquv paydo bo'ldi. Juda ham qo'rqib katta payt. Xullas, gaplarimni chalkashib ketyapti gaplarim ham. Xo'p. O'rtalar, eshitdinglarmi? Hozir o'yindan chiqib ketaman. Meni unchalik qo'rqitma. Herobrine, bo'ldi. Unchalik kerak emas. Voy, o'rtalar. Juda ham qo'rqyapman, chunki o'zlaring ko'radilaring qanaqadir ovozlar har xil qo'rqinchli. Lekin vahshiy qo'rqdim-man. Shuning uchun ikkinchi qism endi bilmadim nechtalardan chiqib so'ng chiqadi. Xullas o'zlaring bosganlaringni nima qilinglar. Ikkinchi qismni keyingi video qilib chiqargan. Xullas men juda ham chalkashib ketdi, chunki Herobrine bu vahshiy juda ham qo'rqinchli mod ekan. Men buni oddiy endi deb yurardim, vahshiy qo'rqyapman. Keyingi qism menimcha 10 ta laykdan keyin so'ng chiqadi. Hammalaringga xayr, sizlar bilan Muhammad O'rza bo'ldim. Xayr.